Assalomu alaykum, arzon savdo obunachilari. Sizlarda optim narx tursiy lifchilar bilan tanishmoqchimiz. Hammasini. Lifchilar hammasi. Tursiylarda hammasini, большемерка tursiylar ham bor, детский tursiylar ham bor, mana shortilar bor. Faqat optim narx, mana o'zini narxi. Kelib olsalar ham shu, biz jo'natib bersak ham shu 11,5 mingdan mana. 13,5 mingdan mana hammasini narxi bor mana. Mana 11,5 ming mana tursiylar. Arzon tursiylarimiz ham bor. Mana 7,5 mingdan arzon tursiylarimiz. Keyingisi. Chinorda ochig'i bormi? Pachka ochig'imi? Buni pachkaligi. Buni esa 13,5 ming. Mana ular 6,5 ming. Mana bu ham shunaqa. Mana 7 mingmidi? 6,5 ming mana. Mana necha pullikdi? Nimasi yo'q? 6,5 ming. Choki yo'q mana. Choki yo'q tursiy so'raganlar. Buni ham 6,5 mingda. 6,5 ming mana. Choki yo'q tursiy so'raganlarga mana choki yo'q. Большемерка tursiylarimiz bor. Mana narxini hozir aytamiz. Ana большемерка tursingiz mana asar. Mana большемерка necha pul aka? 11,5 ming. Mana большемерка tursiylarimiz. Mana tursiylarimiz 4,5 ming. Mana-chi 12,5 ming. Mana tigr tursiylarimiz bor. 15 ming mana. Mana-chi 6,5. Mana ular ham 6,5 ha yo 5 mingmi? 5 ming. Mana yonidagi ham 5 ming ha bular. 4,5 mana tursiylarimiz rosa sifatli. Uchi. Bu yangilik Matlubaxonga bitta ko'rsataman. Matlubaxon necha pul? Bittaydi bor. 11,5 ming. 11,5 ming mana tursiylar. Qaranglar, rosa chiroyli tursiy ekan. Mana shortli qizlar kiydi. 8,5 ming mana. Mana buchi 7,5 ming. Mana kattaroqlari-chi, bu ham 7,5 mi? 7,5 mana. Hamma tursiy. Mana tobiklarimiz-chi 12 ming donasi mana. Mana tursigimizchi shortli. 14 ming mana shortli tursigimiz. Mana orqasi yuraycha tursigimiz bor. Orqacha yuri. Yuraycha necha pul keldi bu safar? Orqacha 15 ming mana. Mana tursigimiz velikan bor necha pul? 7,5 mana qizlar. Mana-chi 11,5 ming. Bu arzonroq shekilli, bu-chi? 7,5 ming. Mana rosa zo'r tursiylar bular. 13 mingdan. Bularchi mana 6,5 mana. 6,5 ming. Mana yuraychachi? 7,5 ming mana. Mana lifchiklarimiz. Mana lifchigizda 13 ming mana qizlarcha, mana lifchik. Mana lifchiklarchi 19 ming. Pachkada 12 ta bo'ladi bular. 19 mingdan. Bularchi 19 mi bular ham? Ha. Mayda. Yo'q, gulcha. Gulcha 22 ming suvsa mana. Ichida 12 ta bo'ladi bularda. Rasvetka qilib beraveramiz. Milanachi? Milana. Milana mana 36, pachkada 6 tadan bular rasvetka qilib beraveramiz. Mana mayda gulcha bu. Asalim bunday ko'rib oling. 12mi? Ha. Yo'q, nima 19 ming. Mana 19 minglikchilarimiz. Mana konditsionerchi necha pul bo'lay turadi? 10,5 mana konditsioner qaranglar. Mana maykalarimiz bor mana. Hammasi bizda optim narx. Mana bandajlar 65 ming bandaji, razmer 3XL gacha. Qarang, belda o'ziligi. Bo'lsa 55, tepa maykalisi bo'lsa 65. Belni o'zi bo'lsa 55, maykalini o'zi bo'lsa 65 ekan mana. Qaranglar. Hammasi bor mana. Shortiligi ham bor, maykaligi ham bor. Mana korsetga o'xshaydi ekan rosa. Mana topiklar. Yaxshi, rahmat. Nima beryapman sizga? Mana manohibalar 13 ming. Bularchi? 17 ming. 17 ming. 16 ming hibilar. 16 ming ekan, 16 ming, mana 18 ming, tigrlarchi 16 ming, 15 ming. Bular 15 ming. Bularchi tepapas? Tepapaslar 100 ming pachkasi, uchtasi. Pachkasi 100 ming. Bularimiz 35 ming, двойной подушка. Двойной подушка mana 35 ming ekan. Mevalilarimiz 9 ta rosetkasi bor mana. Mevalilar 50 ming. 50 ming mana mevali tepapas. Guccilar 100 ming. Guccilar pachkasi 100 ming mana. Toshlilar 35 ming. Toshlilar mana 35 ming. Razmeri 80, 85, 90 gacha. Ha mana. Двойной подушка 100 ming pachkasi. 100 ming ekan pachkasi. Mana qaranglar. Mana qator 37 ming. 37 ming ekan mana qator. 37 ming. Mana 32 ming. Mana bular 32 ming ekan. Ipli, oldi ipli. Mana ularimiz mana 25 mingdan o'zilik ekan. 25 ming o'zi ekan, lekin sifati ham zo'r ekan mana. Sifatini ham ko'ringlar. Rosa zo'r ekan. Mana 24 ming bular. Mana o'ziligi. 90 gacha bular ham yo 95 gacha. 90. 90 mana. 95 gacha gulligi bor. 90. 90likgacha ekan mana. Mana chuchvarangiz nechi pul? Mayli. 13 ming chuchvara. Mana simsizlarchi 23 ming. 23 ming. Mana 19 ming, mana shular 19 ming, mana 18 ming ekan. Bularchi 21 ming. 21 ming. 19, 18. 19, mana 18 ekan. 25, 22, 110 gachalik katta chashka. Katta chashka 110 gachalik 22 ekan. Mana 19 ming katta chashka. Mana 22 ming katta chashka, mana 20. 110 gacha 19 ekan. 21 ming. 21 ming mana. Mana 20 ming. 20 ming. Двойной chashka 20. Chashka 20 ming ekan. Mana qizlarcha hammasidan bor. Mana ularchi? Mana ular Matlubaxon 11 mingdan. 11 mingdan mana bu 90 gacha ekan mana. 11 ming. Buchi yonidagisi? Yonidagisi 20 mingdan. 20 ming. Yonidagisi yana 20. Iplidanmi? Ha, iplidan. Yonidagisi ham 20 ming. Mana tigrchi? Tashqarida ham 19. 19. Hozir tashqarida ham olaman. Tashqarida ham chiroyli narsa bor. Mana tashqarida. Qizlarjon o'tib ketaylik. Mana uni ham ol. Alo. Mana ular ham bor 25 mingdan 90 gacha razmeri. Qanday buzilib qoldi? Mana bizda hammasi mana lepchilar optim faqat narxi. Tursilarimiz hammasi optim narx. Zakaz bersalaring hamma joyga dostavka bor. Ikkita viloyatga dostavka bor. Tojikiston, Qirg'iziston, Rossiya hamma joyga zakaz bersalaring jo'natib beraveramiz. Mana ular necha pul edi ukajon? 6,5 ming. Buchi belikantlar 12,5 ming. Original. Mana-chi 11,5 ming ekan. Mana original ekan mana. Hammasini ko'rsalaring. Mana-chi belikant ekan. Bu 7,5 ming. 7,5 ming mana arzon qimmatiga qarab mana hamma narxlarimiz bor mana. Zakaz beraversa hamma joyga dostavkalarimiz bor.